Rossiya Federatsiyasi prezidentligiga nomzod Mikhail Proxorov o'zining saylovoldi kampaniyasida noqonuniy migratsiyaga qarshi kurash shiori ostida saylovchilar ovozini yig'ishga harakat qilmoqda. Shanba kuni saylovchilar bilan bo'lib o'tgan uchrashuv chog'ida Mikhail Proxorov migratsiyaga qarshi emasligi, lekin Rossiya janubiy chegaralarini mustahkamlash zarurligini ta'kidlab shunday dedi. У нас должна быть чёткая линия во внешней политике. Она должна защищать нашего гражданина в любой точке мира. Я за то, чтобы закрыть границу и ввести визы для стран Средней Азии. Biz tashqi siyosatda aniq yo'nalishga ega bo'lishimiz kerak. Bu siyosat fuqarolarimizni dunyoning istagan nuqtasida himoya qilishga qaratilgan bo'lishi shart. Men Markaziy Osiyo mamlakatlari bilan chegara yopilib, viza rejimini joriy etish tarafdoriman, dedi har bir bunday chiqishi rossiyaliklar tomonidan olqishlanayotgan Mikhail Proxorov. Proxorovning fikricha, Rossiya janubiy chegaralari ochiqligi mamlakatga narkotik moddalar va noqonuniy migrantlarning biror qiyinchiliksiz kirib kelishiga sabab bo'lmoqda. Proxorovning bunday bayonotlari va ommaning bu chiqishlarini quvvatlashi hokimiyat partiyasi hisoblangan Yedinay Rossiya yetakchilari e'tiboridan chetda qolmagan ko'rinadi. Migratsiya sohasidagi avj olib borayotgan poraxo'rlik va tamagirlikdan charchagan rossiyaliklarning taklif mulohazalarini hatto bosh vazir Vladimir Putin inobatga olib bo'lmasligini tushunib yetdi. FMS rahbari Konstantin Ramadanovskiy bilan bo'lgan uchrashuvda Putin o'z o'rnida quyidagi takliflarni kiritgan edi. Я общался со своими личными друзьями, знакомыми в некоторых крупных городах. Люди уже на праздники стараются из дома не выходить. Men yaqinda tanishlarim bilan suhbatda ayrim yirik shaharlarda odamlar bayram kunlari ko'chaga chiqishga qo'rqib qolganini eshitdim. Axir bu jiddiy narsa. Shuning uchun migratsiya qonunchiligini qo'pol buzganlarga 5-10 yilga, kerak bo'lsa undan ham ortiqroq vaqtga Rossiya chegarasini yopishni taklif qilaman. Shuningdek, mamlakat ichidagi noqonuniy migratsiyaning paydo bo'lishiga, odamlarning huquqsiz qul sifatida ishlatilishiga sababchi bo'layotgan jismoniy va yuridik shaxslarga nisbatan sanksiyalar keskinlashishi kerak, dedi Vladimir Putin. Vladimir Putin va Rossiya yirik mansabdorlarining bunday bayonotlari Federal migratsiya xizmati va mamlakatda muhojirlikni nazorat qiluvchi boshqa idoralarga keskin harakatlar uchun turtki bo'lgani haqida xabarlar tarqamoqda. Krasnodardagi Umid O'zbekistonlik vatandoshlar jamiyati raisi Tojiddin Nurmatov ayniqsa saylov oldidan har qanday hatto mayda qonunbuzarliklar uchun Rossiyadan deport qilinayotgan mehnat muhojirlari soni oshib borish sabablarini ozodlikka tushuntirdi. Aytayapti, shu hamma usulini qilishyapti. Ayniqsa mana shu vibor oldidan eshitganmisiz, 70 odamlar hozir deportatsiya qilgan, chunki aytishi hamma yerda juda mahkam turishadi. Endi ular hammasi bir bog'dek. Dedi Krasnodar o'zbeklar jamiyati rahbari Tojiddin Nurmatov. Biroq kuzatuvchilar rasmiylarning bunday keskin chaqiriqlarini jiddiy qabul qilib bo'lmasligi va qonunchilikning keskinlashtirilishi va korrupsiyaning yanada avj olishiga olib kelishini gapirmoqda. 27 fevral kuni Krasnodar aeroportidan o'z yurtiga qaytarib yuborilayotgan bir guruh mehnat muhojirlari ozodlikka arzimas qonunbuzarlik uchun deport qilingan va hozirda ortga qaytish uchun samolyot kutib o'tirganini gapiradi. Tojikistonlik Baxtiyor Ro'zmatov ozodlik bilan suhbatda bir guruh O'zbekiston va Tojikiston fuqarolari Rossiya hisobiga o'z yurtiga jo'natilayotganini gapirib berdi. Sabab bizniki mana shu pasportchi bo'lgan registratsiyamiz pasportchi bo'lib qolganda bizniki. Endi bunga hamma vaziyat, hamma odam tushib qolishi mumkin. Pul kutib qolasiz, orada vaqtingizda pul bo'lmay qolishi mumkin. Ana shu ishtirof uchun deport qilib yuboryapti bizni. Bizni boshqa katta narushiyalarimiz yo'q, bitta ana shu narushiyalarimiz. Yetuk ishtirof to'laganmiz ana shu administratsiyaning eng kichkina so'zini chiqarib beradi hozir. Men ketayotganimda ishtirof to'laganman va ketganman uyga. Mana endi kelgandan keyin hozir yo'l kira qilib endi keldik. Hech qanaqa prezident yo'q, boshqa yo'q, biz deport qilib o'tdik. Shu mana shu 4 kishi edik, 3 kishi qoldik. Ularni kim xuddi ana shunaqa bo'lgan. Ularni Moskvada bo'lgan, bittasi Kiyevda ekan. Endi nima qilasiz? Endi mana Alloh taolo endi boshqa yo'lga chiqamiz. Yana bitta sherigimiz bor edi, u ham Tojikistondan bo'lgan, dushanbidan bo'lganlar. U odam nima deydi? Endi nima qilaman, bola chaqam bor deydi, boshqa deydi, endi ketaman deydi, Afg'onistonga o'tib deydi. Afg'onistonga yaqinroq joyda biz deb shunaqa gapirdi. Nimaga o'tarkan Afg'onistonga? Amerikalar olmasa toliblarga xizmat qilaman borib deydi. Boshqa ilojim yo'q men deydi. Oilamni boqishim kerak, qiyin vaziyatdaman deydi. Boshqa iloji yo'q, qayerga boradi bular ham endi. Oilasini boqish kerak, ota-onasini boqish kerak. Qarz bo'lib kelganlar ko'p. Mana bittasi o'tiribdi, molimni sotib kelgandim man deydi. Yana qarz bo'lib kelgandim deydi. Bechora ovqat ham yegan yo'q.
Dedi ozodlikka Baxtiyor Ro'zmatov. Rossiya Federal migratsiya xizmati keltirayotgan raqamlarga ko'ra, yilga Rossiyaga 14 million xorij fuqarosi kirib keladi. Ulardan 77% MDH davlatlaridan. Ayni paytda Rossiyada yashab mehnat qilayotgan muhojirlarning 9,5 milliondan 3,5 millioni noqonuniy ekanligi aytilmoqda. Midbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Ozodlik radiosi, Moskva.